Buxoro viloyatida keng qamrovli sog'lomlashtirish kuni tadbiri Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filiali xodimlari ishtirokida tashkil etildi. Bu musobaqalarni o'tkazishdan asosiy maqsad prezidentimizni tibbiyot sohasi xodimlari bilan o'tkazgan video selektor yig'ilishida ta'kidlagandek, sog'lom turmush tarzini shakllantirish, aholini sog'lom ovqatlantirish va uni tibbiy salomatligini yaxshilash yo'lida olib borilayotgan ishlarni bir davomi sifatida e'tirof etsak bo'ladi. Erta tongda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va rivojlantirish maqsadida turli sport musobaqalarida ishtirok etgan tibbiyot xodimlari o'z faolliklarini namoyish etishdi. Bu narsa bizga zavq bag'ishlaydi. Hammamiz kelib birinchi chiniqib, keyin ishga kirsak, hamma ishlarimiz omadli, hammasi yaxshi. Agar odamda harakatchan turmush tarzi bo'ladigan bo'lsa, qon bosimi me'yoriy bo'ladi, nafas faoliyatlari joyiga tushadi, xolesterin miqdori, qondagi qand miqdori hammasi me'yoriy ko'rsatkichga ega bo'ladi va ayni vaqtda uni tana massasi ham doimiy ravishda uzoq yillar bir xil vaznda saqlanadi. Bu esa salomatlikning eng asosiy belgisi hisoblanadi. Murosasiz kechgan sport sog'lomlashtirish musobaqasining har bir turida g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalar va yakka tartibdagi sport havaskorlari tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Said Ergash va Abdulla Rajabov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.